İslom qissalari 25-qism. Tavba eshigi ochiq. Hasan Basri Basra ulamolarining ustozi. U yerdagi katta masjidning imomi. Malik ibn Dinar esa undagi namozxonlarning, zohidlarning ustozi edi. Bir kuni namozxonlar Hasan Basri o'zining mashhur ilm yig'iniga Malik ibn Dinar bilan kelganidan ajablanishdi. Bugungi darsni sizga Malik ibn Dinar o'tadi. U sizlarga tavba haqidagi, Allohga qaytish haqidagi hikoyasini aytib beradi. Marhamat hazrat. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hammangiz meni zohid, ibodatgo'y inson deb bilasiz. Ammo bugun men o'tmishim haqida so'zlamoqchiman. Men axloqsiz, fosiq odam edim. Subhanalloh. Ya Alloh. Alloh hidoyat qilgan ekanda. Alloh mag'firat qilsin, Mavlono. Ha. Bu haqiqat. Men shahar bozorida mirshab edim. Yo'l to'sarlik qilardim. Birovni haqqidan qo'rqmaydigan odam edim. Bir kuni qarasam, bozorda ikki kishi janjallashyapti. Biri ikkinchisini haqqini o'g'irlagan ekan. Mazlum kishi atrofidagilardan yordam so'rab faryod chekardi. Hoy zo'ravon, axir bu halvalarni qizlarimga olgan edim. Xudodan qo'rqsang-chi, qizlarim seni duoibat qilsa, bir umr kosang oqarmay o'tib ketasan. boshimni qotirmagin. Shu mushtay qizlaringni duosi qayoqqa borardi? Shuni deb Xudo meni jazolaydimi? Hoy zolim, sen qanaqa odamsan o'zi? Axir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kim bozorga chiqib, qizlariga biror narsa sotib olib kelib, ularni xursand qilsa, Alloh undan rozi bo'ladi, deganlarini eshitmaganmisan? Men payg'ambar alayhissalomning bu hadisini eshitib, juda qattiq ta'sirlandim. Umrimda birinchi marta mazlumga yordam berishga chin dildan intildim. Hoy og'ayni, bu bechoraga holvasini qaytarib ber, yoki pulini to'la. O'rniga qizlariga boshqa olib beradi. Bo'lmasa seni qamab qo'yaman. Hech narsani o'g'irlaganim yo'q. Aldama meni, ablah. Haqqini bermasang, hoziroq seni kaltaklatib o'ldiraman. Bo'pti. Hozir beraman. Mana. Kam emasmi pulim obodo? Yo'q, yetadi. Menga ortiqcha puli kerak emas. Yo'qol bu yerdan. Ikkinchi go'daklarni nasibasiga ko'z olaytirganingni ko'rmay. Rahmat taqsir. Sizni Xudo yetkazdi. Bo'lmasa pulimni ololmasdim undan. Menga rahmat aytmang. Bu meni vazifam. Lekin sizdan iltimos, qizlaringiz meni haqqimga duo qilishsin. Xo'p, bo'ladi. Nima deb duo qilishsin? Ya Alloh, Malik ibn Dinorni hidoyat qil deyishsin. O'sha kuni uyga keldim u. Birdan o'zimda boshqacha o'zgarish sezdim. Umrimda birinchi marta qalbim yumshaganini his qildim. Ana o'sha tavba yo'liga yurishingiz uchun Alloh qalbingizga joylagan birinchi nuqta bo'lgan ekan inshaalloh. Ha, shunday. Qaniydi uylansam u, Alloh qiz farzand bersa, boyagi bozordagi kishiga o'xshab qizimni yaxshi ko'rsam, unga shirinliklar olib bersam deb orzu qildim. Aniqki, aroxo'r, yo'l to'sar odamga kim ham qizini berardi degan savol tug'iladi. Shuni bilasizmi? Ha, shunday. Shuning uchun ham bozorga borib, bir cho'ri sotib oldim. Uni ozod qilib, unga uylandim. Alloh duolarimni ijobat qilib, go'zal qiz farzand berdi. Unga Fatima deb ism qo'ydim. Fatimani jonimdan ortiq yaxshi ko'rardim. Bu qizim go'yo hayotimning mazmuni kabi edi. Ovqatingni ye qizim. Tezroq katta bo'lishing kerak. Nega o'zingiz ovqat yeb katta bo'lmaysiz? Yoshim katta bo'ladi. Faqat bo'yim o'smaydi-da. Borib yangi o'yinchog'imni olib kelay, maylimi? Shu Fatima qizim sabab bo'lib hamma gunohlarimni tashladim. Faqat ichkilikni tashlay olmadim. Fatima ulg'ayib borar, men esa ichkilik tufayli namoz o'qiy olmas edim. Dunyo ko'zimga tor ko'rinardi. Mana meni o'yinchog'im. Ket
birgalikdek o'ynaymiz. Fatima oldimda aroq shishasini ko'rsa, oldimdan surib tashlardi. Xuddi u orqali Alloh menga xabar yuborayotganday edi. Men shu paytgacha Allohga tavba qilmadim. Lekin nega Alloh taolo menga bu qizchani berib, meni baxtli qildi deb o'ylardim. Chunki qalbingizda ezgulik urug'i bo'lgan. Alloh o'z rahmati bilan uni o'stirishni xohlagan. Fatima 5 yosh bo'ldi. U juda ham shirin qiz bo'ldi. Men uni jonimdan ham ortiq yaxshi ko'rardim, lekin Fatima vafot etdi. Uni o'limidan o'zimni yo'qotib qo'ydim. Alamimni yana aroqdan oldim. Oldingi gunoh ishlarimni yana boshlab yubordim. So'ng bir kuni Ramazondan bir kun oldin kechasi o'zimga o'zim bugun har qachongidan ham ko'proq ichaman debman-u uxlab dahshatli tush ko'ribman. Qiyomat qoyim bo'lgan emish. Dahshatli bir ovoz: "Ey Malik ibn Dinor, azobi shiddatli bo'lgan Allohning huzuriga kel" deb meni hisob kitobga chaqiryapti. Men hisob va jazodan qo'rqib qocha boshlabman. Shu payt ulkan ajdaho chiqib meni yutish uchun og'zini katta ochdi. Men qo'rqib yana qochaverdim. Subhanalloh. Walhamdulillah. Vala ilaha illalloh. Otaxon, iltimos meni qutqaring. Mana bu ilon meni yutib yubormoqchi. O'g'lim, ko'rib turibsan-ku, qarib qolganman. Men seni qutqara olmayman. Unda nima qilay? Otaxon, yordam bering. Agar mana shu yo'ldan chapga yursang, u senga hech qachon yetolmasa kerak. Nega to'xtading, o'g'lim? Oldimda olov, orqamda esa ilon. Qayoqqa borishni bilmayapman. Meni qutqaring, otaxon, iltimos. Men senga aytdim-ku, bolam. Seni qutqara olmayman. Unda o'ng tomonga borib ko'rchi. Qarasam, kattakon tog'ni oldida turibman. Ortida nima borligi ko'rinmas edi. Fatima, yugur, qara, otang kelyapti. Otajon! Fatima, seni rosa sog'indim, qizim, Fatima. Men ham sizni sog'indim, otajon. Qizim, ana u yoqda. Kattakon bir ilon meni yutib yubormoqchi edi. Bir chol meni qutqara olmadi. Otajon, ilon bu sizni gunohlaringiz. Qarib qolgan chol esa dunyoda qilgan yaxshiliklaringiz. Ular kam bo'lgani uchun kuchi yetmagan. La havla va la quvvata illa billah. Endi men do'zaxga tushamanmi, Fatima? Ota, bozorda bir kishiga yordam bergan ekansiz. Qizlariga holva olgan kishichi? Ha, esimda. O'sha kuni qizlar sizni duo qilishibdi. Alloh taolo bu yaxshiligingizni nomai amolingizga yozibdi. Allohga shukr. Yoshligimda vafot etganim ham sizga ajr bo'lib yozilibdi. Alloh sizga tavba qilish uchun ko'p imkoniyatlar beribdi, lekin siz gunoh qilaveribsiz. Axir iymon keltirganlarning qalbi uchun Allohning zikriga bo'ysunish vaqti kelmadimi? Qizim aytgan o'sha oyatni takrorlab uyqudan uyg'ondim. Iymon keltirganlarning qalbi uchun Allohning zikriga bo'ysunish vaqti kelmadimi? Men esa baland ovozda "Keldi yo Rab, keldi, keldi" deb xitob qildim. Shart o'rnimdan turib g'usl qildim. To'g'ri masjidga bordim. Ramazonning birinchi kuni edi. Bomdod namozini jamoat bilan o'qidim. Namozga Hasan Basri imom ekanlar. Birinchi rakatda
Xuddi shu oyatni o'qidilar. Iymon keltirganlarning qalbi uchun Allohning zikriga bo'ysunish vaqti kelmadimi? Ha, esimda. Demak, o'sha kuni tushimda ko'rganlarim men qilishim kerak bo'lgan ishlar ekan. Alloh taolo buni meni ko'nglimga ilhom qilgan ekan. Shu kundan Allohga tavba qildim. Toat ibodatga, ilmga berildim. Xattotlikni o'rganib, Qur'oni Karimni o'z qo'lim bilan yoza boshladim. Uyog'ini esa ko'rib turibsizlar. Butun Basra meni taniydi. Alloh taolo bandasining qalbida yaxshilik kurtaklari borligini bilsa, unga tavba qilish uchun vaqt beradi. Erta-yu kech gunohu ma'siyatda yurgan odam uchun ham tavba eshigi doim ochiqdir. Banda faqat birinchi qadamni bossa bo'ldi. Shunday ekan, gunohkor odamni ko'rsangiz, hukm chiqarishga shoshilmang. Uni yomonlamang. Balki haqqiga duo qiling. Tavba qilishiga yordam bering. Bilasizmi? Zero insonning qalbida nima borligini Alloh subhanahu va taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimonlar: Olimxon Qodirov, Iskandar Ashurov. Badiy muharrir: Ozod Munavvar. Ilmiy muharrir: Akmalxon Mirhamidov. Video montaj ustasi: Bekjon Mahmudov. Ma'mur: Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari: Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyaj aktyorlardan: Boyir Xolmirzayev, Behzod Muhammad Karimov, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Xulkar Bo'riyeva, Gulruh Pirnazarova hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. 25-qism tugadi.